assalomu alaykum yaxshimisizlar kanalimga xush kelibsizlar sizlar bilan yana oziq ovqat magazinlaridan biridamiz ko'chada ishlarimiz bor edi ularni bitirdik va qaytishda işte. kechki ovqatga nima qilsam ekan deb o'ylanib o'ylanib qaror qildim nima qilishga va kerakli narsalarni olishga magazinga kirdik bir ikkita sabzavotim yo'q edi uni olishga kirdim va sizlarga ham bu magazinni ko'rsatay dedim nimalar bor nimalar yo'q bu magazinda unaqangi katta magazin emas lekin hamma narsani topishingiz mumkin bo'lgan magazinlardan bittasi bu ham bu haligi bo'ladiyu uyimizga yaqin joyda magazinga yugurib kirib chiqinyg deysiz shunaqa magazinlardan faqat j yugurib kirib chiqaydigan emas moshinada yaqingina yo'limizda bo'ladi kirib borib kelsangiz bo'ladigan yani joyda bu yerda endi mana nonlar shirinliklar bo'limi pishiriq pishiradigan bo'lim be bor ya'ni pishiriq pishiradigan joy bor bu magazinda mana shu yerdan biz nonni ham olamiz ba'zan non qilgan eringan paytlarimda mana biz yaxshi ko'rgan non tilagi ko'rsatib o'tdim свежийikan qaytadan ikkilandimda o'sha ham ko'rdim qaytib bu endi nonlar bo'limidan keyi chiqqanimizdan keyin bu yerda endi shunaqa har xil narsalar qilib tartib bilan terib chiqishgan bir boshdan sizlarga ko'rsatib o'taman gush bu yerda go'shtlar har xil go'sht mahsulotlari bor bu taraf endi de ko'chada narsa pishirsangiz barbekyu uchun kerakli bo'lgan narsalar sizlarga ozroq bu magazin haqida de. ham video tayyorladim o'zi bugun video tayyorlaymi yo'qmi nima qilaman dedimda video boshlamagandim lekin ko'chaga chiqqanimda boshlay qolay dedim sizlarga ko'rsatgan makaronchalarimni shu yerdan olgandim kichkina paketchalarda bordi bir bozor qilgan videoyimda shu magazindan olgan edim shu bahona ham video tayyorladim magazinga kirganim bahonasia sizlar ham sal aylanasizlar man bilan deyman shunaqa narsalar bor endi betlarda bu endi makaronlar virmishillar bo'limi ma. bu yerdan chiqsangiz endi bizi o'xshar ekan qaytadan ko'rsatdim uka endi bu yerda ichimliklar bolalar uchun soklar ya'ni har xil rangli soklar ekan bolalarni qiziqtiradi faqat ko'p rang edi unaqangi svejiy emas edi bularni mana bular rosta yaxshi mazasi ham yaxshi man ichidagi ham rangemas endi mazali soklar ya'ni buyog'i endi shirinliklar rosa pechenьеni ko'p olibsiz deganlaringdi mana mana shu magazinda olgandim yerda mana shu mani yaqinda otimni sizlar ham skidkaga uchgan narsa olaia opa deysizlar shuman skidkadagi paytida shlardan narsalarimni olib qo'yaman shuning uchun ko'p ko'p ki ham arzonlaganda olib qo'yaman ham ha deb kelib ketavermayman shu bahona olib ketibolaman ko'rganlaringdek ba'zi rangi oqemas sariq yoki mana bu o'zgartirib qo'yganlarida sariq rang asosan shu narxlar arzonlashtiriladi bu magazinda har hafta o'sha ba, şey, ba'zi narsalar skidkaga tushadi uni o'zini veb saytidan yoki gazetasidan ko'rsangiz bo'ladi gazetasini man ko'rmaymanda hozir veb saytidan ko'raman man har hafta nimalar skidkaga tushdi deb shu magazinda ham ba'zi bolalarga yoki o'zimizga yoqqan narsalar bor shularni haftalik skidkaga tushgan paytida olaman mana bu endi serillar bu yerda mana har xil seril bor o'zbekistonda ham stirillar chiqib ketgan biz kelishimizdan oldin endi chiqish boshlaganedi lekin sutga solsangiz bir pasta yuyib qolar edi bular unaqa emas sutga solsangiz bir pasta yumshab ketmaydi lekin bolalar yaxshi ko'rib yeydi bu endi tozalaydigan narsalar bo'limi juda yaxshi ko'raman shunaqa tozalash oshxonaga kerakli narsalar yuvadigan tozalaydigan deydi-yu. Shuna joylarda uzoq qolib ketaman lekin sizlarga tez tez ko'rsatib o'tdim manga qolsa man, bir boshdan ko'rib chiqaman nima yangi bo'ldi ekan nima qo'ydi ekan bu nimaga ekan deb mana bu shamlarni ham juda yaxshi ko'raman xonani ichida yoqib qo'ysangiz shirin hid chiqarib turadi o'zidan ko'p ko'p ishlataman mana endi buyog'i chipslar bo'limi chipslarni ham nimagadir manga hamma chipslar yoqmaydi ayniqsa kartoshkali leys hammaga yoqadigan chips faqat bolalarimga yoqadi man uncha yemayman bu endi ichimliklar bo'limi bu yerda. endi menga yoqadigan narsalar bor zararli bo'lsa ham bularni uyimizdan uzmayman o'zbekistonda ham hech ham uzmas ko'pchilik bizga bunda ko'p dakka beradi zararli har doim ichaslar deb bilmadim lekin bolalarim ham o'zim ham oilaviy hammamiz ichamiz har hafta uyga uzmasdan bozor qilganimizda olamiz bu hafta bu magazinda arzon ekan olib ketaylik dedim bu hafta kolalar arzon pepsi olmadik lekin amerikada bo'lsalaring koladan ko'ra pepsini mazasi mazaliroq mana endi uyga qaytdik kola oldim to'rtta dedi faqat ikkitasini buyoqqa olib keldim qolganini olib kelmadim болгарскийlar oldik faqat ikkita болгарскийni hozir qiladigan ovqatimga yuvib olib qo'yganman ko'rasizlar hozircha to'rttadagisini qo'ydim endi ko'katlar oldim ikki vog ko'kat olgandim uni ham yarmini yuvib ovqatga qo'ydim bir yarim vog'ini idishga solib qo'ydim eskirib achib ketmasin namlanib dedimda paketdan olib shu idishga solibi qog'oz salfetka qo'yib qo'ydim rediska oldim rediskani ham tepa tomonini olib tashladimda shu idishga ko'k piyoz bilan birga qo'ydim buni ham shu ustiga pepirtavil yopib ichiga ham tagiga ham qo'ydim quruq tursa achimay tez achib qolmaydi terilab deb shu idishlarga soldim xudo xohlasa ko'katlar soladigan idish ham olishim kerak mandarin oldik bizni bugungi bozorliklarimiz shular endi ozroq dam oldim o'zi magazindan kelib keyin sizlarga ko'rsatib ovqatimni boshladim ovqatimiz uchun kerakli bo'lgan narsalar ko'katimiz bu ko'katni ham katta katta qilib bo'lib solib oldim lekin maydalab olamiz hozir sizlarga bugun lahmajun qilib ko'rsataman bir dangasalar uchun juda ham zo'r nima <laughs> deydi <laughs> tez tayyor bo'ladi sizlarga man o'zimni haligi oson tez tayyor bo'ladigan ovqatlarimni ko'rsatyapman chunki man hozir uzoq vaqt bir nimalar pishirib o'tirishga vaqtim yetmaydi mana ko'kat pomidor soldim chesnokimni soldim piyozni solib olamiz болгарский bularni endi qilayotgan ichidagi hajm um, nima edi masalliq ga qarab qo'shaverasiz mani hozir ko'rasizlar qancha qiyma solishimni shunga yarasha qildim shu hamma sabzavotlarni solib maydalab blenderda ezib olaman bir xil massaga kelgunigacha qaradim menga shular yetar ekan, qolganlarini to'rg'amadim bularni endi blenderda yaxshilab ezib olaman tuz soldim buni xamirini o'zlaring tayyorlasalaring bo'ladi mana bolgarskiyni tomatini soldim uni o'zi oxirgidan qolgan ekan yangisini ochishim kerak ekan bolgarskiy kamroq bo'lib qoldi bo'laveradi bu endi oddiy pomidor tomati bularni ezib olamiz endi buning uchun xamirini sizlarga endi bu yerdaman tayyor xamir ishlataman hozir ko'rasizlar lekin sizlar oddiy tuzli tuz suv solib yaxshi yumshoq xamir qorib xamirini tayyorlasalaring <laughs> bo'ladi tuz bilan oddiy suvga tayyorlaysizlar <laughs> boshqa ortiqcha <laughs> narsa solmaysizlar <laughs> mana shundan qilib yaxshilab ichidagi sabzavotlarni ezyapman hozir hali qiymalarini solmadim sabzavotlarni bir xil massa bo'lgunigacha blender bilan yaxshilab shunaqa qilib ezib olasizlar bir xil bo'lib ketadi agar sizlarning ham bolalaringiz mani bolalarimga o'xshab hech qanaqa sabzavot yemasa shunaqa qilib tayyorlasalaring yo'q bo'lib ketganligi uchun ichida nima borligini bilishmaydi pishganda ham mazasi o'zgarmaydi, o'zgarmahali nima deydi sabzavot mazasi kelib turmaydi shuning uchun yeyishadi ham bahor oyida juda ham foydali mana endi kashnuch turug'ni maydalanganini qo'shdim bu esa nima ko'katlarnipirpravalarni yodlab oldilaring sizlar ham zira soldim va endi maydalangan qora murch soldim Yoq qo'shdim bularni endi mana shularni ustiga qiymalarimi solaman qiymani solib hammasini bir xil massaga aylangunigacha qo'lim nima deydi mijib aralashtirib olamiz yaxshilab bir xil bo'lib ketishi kerak qiyma bilan shu tayyorlab olgan suyuqligimiz deymizmi shu aralashib bir xil bo'lishi kerak qo'limga loyiq perчаtka m qolmagan ekan kattasini kiydim boshida amallab bir nima qilib aralashtirishga nima deydi urindim lekin chiqib ketaveruvdi yechib tashlay qoldim o'zimizni usuldan qo'ymasin ota bobomizdan qolgan usul qo'lim bilan aralashtirdim osongina shunaqa bir xil bo'ladi bu suyuq shunaqa bo'lishi kerak chunki surkaladigan nachinka bo'ladida yani endi ichiga mana u surkab surkab anaqa qilasiz mana bir xil bo'ldi sizlarga ko'rinib tursin deb tarelkaga soldim ichidagi qanaqa holatga kelgani bo'ldi endi bularni shu xamirlarimizga surkab pishirib olamiz hozir turk restoranlari rosa ko'payib ketibdi o'zbekistonda videolarni ko'ryapman borib qimmatga laxmajun yegandan o'zlaring uyda shunaqa osongina tayyorlasalaring bo'ladi buni hech qanaqa og'ir anaqasi yo'q faqat shu şu xamirini shunaqa yupqa yupqa qilib yoyib olasizlar faqat nima deydi man yoyib pishirgani xamirini ko'p vaqtim ketadi deb mana shunaqa tayyor tortila deydi amerikada shunaqa tortillalardan pishirilmagan tortiladan foydalandim sizlar ham balki o'zimizda ham bo'lsa balki shunaqa xamir olarsizlar bo'lmasam bir pasta tuzli suvga xamir qorib ikki kishi bo'lsa yana yam yaxshi bittasi yoyib berib turadi bittasi tezda shunaqa qilib surtib tayyorlaydi buni yupqa qilib surtaysizlar ko'p qiyma qo'ymanglar bunga yupqa shu bir qaat ko'rinib turgandek ko'ryapsizlar unaqangi ko'p emas shunaqa qilib yaxshilab surkab chiqamanda qiymani ungacha um duxovkamizni shu ikki yuz gradusga baland qilib man ikki yuz gradusdan ham balandroq to'rt yuz o'n faranhaytga qo'ydim endi ikki yuz gradus doyesizlar shu ikki yuz gradusga qo'ysalaring balandda pasta tes, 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 tıp, yok, ke endi, tez tezda pishirib olasizlar man to'rt yuz o'n faranhaytga yo'q to'rt yuz besh faranhaytga qo'ydim shunaqa da hozir keyin o'zi odatda to'rt yuzga qo'yardim lekin 5 qo'shdim bu safar tezroq pishsin deb endi mana shunaqa qilib surkab chiqdim gazim ham isib turibdi duxovkam shundoq qo'yaman hozir Mani to'tta to'tta pishiraman chunki listlarimga shunaqa ikkita ikkitadan bo'lib pishira, nima deydi qo'yib qo'yamanda faqat listim ham ikkalasi yonma yon to'g'ri sig'maydi-da, bittasinikini narigini ustirog'iga chiqarib qo'yaman 1-2 sm bir birining ustiga chiqib turadi chunki gazni ichiga ikkalasi yonma yon sig'maydi mana tezagina olib xuddi non yopyganga o'xshayman shunaqa <laughs> qilib mana listlarimga qo'ydim listda endi mana ko'rdinlarmi bitta bittasini bir tarafini ko'proq ochib qoldirganman o'shani ustiga qo'yaman ularim pishganigacha yana to'rttasiga tayyorlab surkab turaman bularni bu sh nima deydi xamirlarni yog'lab qo'yishgani uchun yopishmaydi bir biriga tayyor ko'skadan olaman agar amerikada bo'lsalaring kka ko'pchilik o'zi ko'zkudan oladi o'tgan safar bozorligimda ham ko'rsatganman buni nimaga ishlatshimni sizlarga o'shanda lahmajun qilaman degandim undan keyin biz ikki marta uch marta bozor qildik va ikkinchi oi bir martasini ishlatib ko'rsatolmadim sizlarga videoda lekin qilib yegandik orada ham bu safar endi sizlarga ham ko'rsatish nasib bo'ldi ham nima deydi tezdagina tayyorlay dedim ko'p vaqtim yo'q deb mana уjе pishib chiqdi to'rttamiz endi hozir sizlarga ko'rsataman qanaqa qilib olib qanaqa qilib qo'yishimni shundoq olaman bittasini keyingisi shuni ustiga ustun to'ntarib qo'yaman nima deydi shunaq tayma tay bo'lmaydida bir bir ikkala yuzi bir biriga qarat mana mana bundoq qilib qo'yaman xullas ta'rifini berishdi ham nima deyishdi ham bilmay tillarim ham aylanmay qoldi mana shu endi shularim hozir taglarini ko'rsataman chiroyli bo'lib pishib chiqqan ishtahalaringni işte ochayotgan bo'lsa tayyorlab ko'rasizlar deb o'ylayman taglari ham rosa chiroyli bo'lib chiqadi ham хрустящий bo'lib chiqadi yupqa bo'lganligi uchun hozir ustima usti qo'yaversangiz sekin yumshaydi o'rab qo'ysangiz agar siz yumshoq xohlasangiz o'rab qo'ysangiz turadi man jay yumshab ketmasin deb mana shunaqa nima deydi pishiriq qog'ozini qo'yib qo'ydim qolganlarini qo'yyapman endi suv oqqani uchun mana bunaqa tagidag qog'ozni ranglari o'zgargan oshuning uchun nargizanikini yangiladim bunisi uncha emas edi qoraymagani uchun kuyga mazza urib qolmasin deb keyingisini yangiladim shunaqa mana pishirishda davom etyapman sizlarga tezlashtirib tezlashtirib qo'ydimki zerikib qolmanglar boshidan oxirigacha ko'rib deb shunday chiroyli bo'lib pishadi aytganimdek o'rab qo'ysalarig yumshoq bo'lib qoladi man o'rab qo'ymayman ju yumshab ketsin demayman lekin o'zi tagidagilar bir birini issig'iga ham ancha yumshab qoladi narigilari pishgunigacha uning uchun endi ustiga nimalar qo'shib yesanlaring o'zlaring tayyorlarsizlar man o'zim ko'rsataman hozir mana endi buni yoniga ayron tayyorlayapman shuni nima deydi amerikada bo'lsalarm bu buni ham tavsiya qilaman yoki o'zlaring yashayotgan davlatda bo'lsa bu echkini suzmasi ya'ni echki sutidan qilingan suzma buni ayron qilaman mazasi juda yam zo'r bo'ladi tuz suv shu suzmani solamizda yaxshilab ezib ayron qilib olamiz buni ko'rganlaringdek ichiga solish uchun men o'sha lahmajunlarni hammasi pishdi uni ichiga solish uchun har doimgideklek tuz bilan piyoz qo'ydim limon qo'ydim sizlar kashnuch kashnuch qo'ysalaring bo'ladi ko'k piyoz qo'ysalaring bo'ladi nimani yaxshi ko'rsalaring shuni o'rab yesalaring bo'ladi buni ichiga durumga o'xshatib ya'ni lavashga o'xshatib deydimi durumga o'xshatib lavash yoki xamir o'zi xullas durumga o'xshatib ichiga narsani solib o'rab yesalang bo'ladi mani biz faqat nima deydi xo'jayinim bilan man ichiga narsa solyayman bolalar shunchaki o'zini yeyishadi ayronni ham mana tayyor bo'ldi hozircha suzmani shundoq suv bilan nima deydi suyultirib oldim qolgan suvini endi katta idishda quyaman bularni chayqab nima chetlari uvol bo'lmaydi shuni chayqab yana qo'shib yubordim chunki suzmalar yopishib qolgan edi mana endi shu bittaga ikkita baklashkadagi suvni qo'shdim sizlar nechta qo'shasizlar uni suyuq qo'yuqligini tablaringga ko'ra ayronnikini ham tayyorlashlaring mumkin bizni ayronimiz ham tayyor bo'ldi uje ishtahalari ochilib bolalar intizor bo'lib kutyapti shuning uchun man har safar narsa pishirsam shu yerda ko'rsatamanda stolga olib borganimni ko'rsatmayman chunki stol ustida hamma o'tirib ovqatni kutayotgan bo'ladi ularni ko'rsatishni xohlamaganim uchun shu yerda sizlarga ko'rsatib olib ketaman ayronimiz chiroyli bo'lib chiqdi sizlarga ham tayyorlab ko'rishlaringni tavsiya qilaman mana ovqatimizni hali nima deydi bug'i ham ketgan bug'lari ham ko'rinib turibdi shuning uchun kirsillab turgan uchun o'raganimda unaqa sinib ko'ringan lekin sal yumshasini xohlasalaring o'rab qo'yishlang mumkin mana ichidagilarni soldim shunaqa qilib o'rab yeyishlaring mumkin bizga esa yoqimli ishtaha yana bitta videoni oxiriga yetdik videoimni ko'rganlar uchun sizlarga katta rahmat keyingi videolarda ko'rishguncha sog' bo'linglar salomat bo'linglar allohga omonat bo'linglar